Oxirgi 4 oy ichida 12 ta SPF test qildim. Har biriga ikkita gap bilan baho beramiz. Round Lab shuncha olgan mukofotlarga 100% arziydi, shahar sharoitida vo. Beauty of Joseon Aqua Fresh. Eng suyuqlardan yozda yog'li teriga yoqadi. Axis Y Eye and Me suyuqligi namlantiradigan finish qoldiradi. Makiyaj tagidan muah. Magazinga borganda nima olishni bilmasam, shuni olaman har doim. Xuddi shu brendni jismoniy filtrlari, bu yog'liroq quruq teriga ko'proq yoqadi, lekin basseynlarga borganda aynan shunaqalarni ishlataman. Celimax bu розовый oqartiradi, sal quyuqroq. Oqartirish fanati emasman, lekin розовый rang terimda juda chiroyli ko'rinar ekan. Mo Daily bu ham универсальный SPF, hamma teriga, makiyaj tagidan vo. Dr. Althea buni uchinchi marta olishim shekilli, magazinga borganda nima olishni bilmasam, shuni ham olaman. Inyo deb o'qiladi shekilli. Bu men uchun yangi brend. Suyuq, yog'li emas, tez quriydi, yozda yog'li teri uchun. Anua Zero Cast. Nimaga avval buni ishlatmaganman? Bu endi favoritlarimdan bo'lib qoldi. Слишком suyuq emas, слишком quyuq emas. Yaxshi namlantiradi, ustidan makiyaj идеально turadi. Dalba Waterful Plus Innisfree Tone Up. Ikkalasi ham розовый, bu suyuqroq, bu quyuqroq. Розовый SPFlar to'g'risi menga yoqib qoldi. Mediheal suyuq, yog'li teriga yoqadi, lekin makiyajim buni ustidan nimagadir yig'ilib-yig'ilib qoldi. Shunga buni makiyaj surmaganda ishlataman shekilli. Описание da hamma SPFlarni to'liq nomini qoldiraman. Siz ishlatadiganini ham ko'rdingizmi, komment etib keting.